Google ga ham topshirganman. Intervyudan o'tib bo'lganimdan keyin natijasini hali eshitganim yo'q. Ana endi ekonomikalar pastga bo'lib, urush boshlanib, hiring freeze bo'ldi, layofflar bo'ldi, eshitgan bo'lsanglar, Facebook 10 mingtasini haydadi, Amazon 10 mingtasini haydadi, Google ham qanchadirini haydadi. Protseslar to'xtab qoldi-da. Menga natijasini aytishgani yo'q, kechirasan deyishdi, biz protseslar to'xtab qoldi, hech kim ishga olmayapmiz deyishdi. Unga 3-4 oy bo'lib qoldi. O'sha Amazonga topshirganimda Google ga ham topshirdim. I tanish bilish orqali demoqchiman-da, Sherali referral qoldi. I o'sha referral system orqali kirsanglar sizlarga kattaroq prioritet qo'yiladi. O'zi saytiga kirib topshirganlardan ko'ra sizlar teparoqda turasizlar. Sizlarga birinchi chiqishadi ular. Intervyudan birinchi o'tasizlar. Kuchi ko'proq demoqchiman-da.